Somon pirslari yana orzonladi. Mana shu tarvuzam chimyonga ketyapti shekillida. Assalomu alaykum, chimyon us kanalining aziz obunachilari, zoyotda bizni kuzatib boradigan birodarlar, akalar, ukalar, hurmatli chorvadorlar. Biz Farg'ona viloyati Farg'ona tumani Xonqiz qishlog'idamiz, Adirlida. Mana shu Adirlida ko'pchilik biladi, yaxshi biladi. Necha yillardan beri mana shu yerda somon pirslar o'ta ko'p joyga. Mana shu optim joydan sizlarga somon pirslarni yangi narxini, arzon narxini e'tiborlaringizga havola qilamiz. Videolarimizni yoqsa like bosib, kommentariy fikrlaringizni bildirasizlar. Kanalimizga mehmonlar ekraningizning o'ng tomonida turgan obuna bo'lishdi yoki podpisatsiya knopkasini bossangiz, biz kiritayotgan videolar muntazam ravishda kuzatib borishga muyassar bo'lasizlar. Agar somon pirslar ko'p, o'sha qadar bozorda aylanib chiqdim. Hammasi kami bor deyapti, 9000 kami bor deyapti. O'tlik o'tsizligiga qarab, 1 metrligi yoki 1.20ligiga qarab desam, ko'p o'zi bu yil somon ko'pligigami 1.20 da. Hammasi 1.20 ga, pastda 1.20 santimetrlik katta pirslar ekan. Akalar, videomiz manfaatli bo'layotgan bo'lsa, kommentariyani ko'proq to'ldirib, videomiz tarqashiga hissalaringizni qo'shinglar. Ekranlar mashatida like bor, like bitta bosib qo'ysalaring video ko'p tarqaydi, boshqa chorvador akalarimizga ham boradi. Bu like bir xilgina aytsa, like tushsa chimyonga pul tushadi deb o'ylamang, pul tushmaydi bizga. Agar shuna deb o'ylayotganlar telefon raqamiga telefon qilsalaring, baribircha tushuntirib beraman hammasini. Bizda hali yashirish nima bo'lmaydi, ochiq oydin gapirilaveradi. Xo'p, ketdik. Hozir birikta aka mana shu yerda traktor chakalarimiz nomrini olib, sallohaga qo'yib beraman. Telefon qilib, chimyonimizdan ko'rdim deb telefon qilaverasizlar. Hozir mana shu ekopersepti yo bittasi xullas sotilgan narxini aytay. 8,5 mingdan sotildi mana shu 8500 so'mda. Yo bunisi yo unisi. Qaysiligini ko'rsatib qo'yaman. Xo'p, hurmatli birodarlar, mana 1.20 ekan mana shu. Hammasi shunaqami? Shunday. Javob. 1 metrligi yo'q. Yo'q. Shu 9000 ga ham bora? 9000 so'm ga ham bor ekan, o'rtoqlar. Bruzi 96 ta. 196. Bitta pirsepta. Ikkita pirsepta xullas shunaqa. 392 ta. 8 ta ham 400 ta. Telefon raqam berasizlarmi? Ayting. 90li. 634 0343 0343 Telegram bormi? Nakasa tashlaysa boraverasiz, kelishilsa. Xo'p. Mana manaqalar ham pirs, o'yalar ham pirs. Bir joydan qimilla olmayman, o'rtoqlar boricha ko'rsatib qo'yaman. Xo'p, yana bormi nomer? Bor. Ayting. 33li 631 90-98 telefon qilaverasizlar. Rustam aka hozir 8000 so'rayapti, bag' bermayapti. Bering 8000 dan. 8000 bo'shasizlar, bering. Bering. Chep. 8000 dan bering. To'g'ri kelsa sotiladi. Hoja aka. Qoplanmaydimi? Yo'q, qoplamayaptimi? Qoplamaydi. Pirsni nechib yuklashadi donasini? Hozir 220 ming yuklashyapti jupini. Ha, buni pirsap bilmi? 320 ming. 160 mingdanmi? 160 ming. Nechi kishi yukladi? 4 kishi. Ha, 4 kishi almashalmas yukladi. Ha, bir tomonda bitta odam, bir tomonda bitta odam, ikki o'pirsepga bitta odam chiqib oladi odam. Ha. Bu otib ketadi deng? Ha, to'xtamaymiz-da, yuring. Ammo buni tomga olish ham ish olmayapti. Bu o'pirsep suvga otish ham chachoq bo'lib ketgandir bolalar, ha? Chachoq bo'lib shug'ullanib. Bitta lak bosib qo'ysizlar chachoq bolalarga. Nomerlarni qo'ydik birodarlar. Ma'qul kelgan bo'lsa videodan Telegram orqali shu bosquchidan. Ha. Telegram orqali shunday jo'natib yuborasizlar, chorvadorlar. Nima deysiz? Fermalar bo'lsa bosib beradi. Bo'laveradi. Videolarimizda so'zlarimizda xato va kamchiliklar uchun uzr so'raymiz, ma'zur tuting. Qaddingiz va qadringiz baland bo'lsin, o'zingizni o'zingiz uchun qolaversa, yaqinlaringiz uchun ehtiyot qiling. Unutmang. Qaysini? 7,5 ming qildingizmi? Ha, biz 8 ming zo'r qo'yibmiz-ku. Ay, bozor, bir so'm so'rasam haqqi bor, hoja aka. 8 ming qiling, 8 ming. 8 ming qiling, 8 ming. Biz bo'ladigan qilib qo'yamiz-da. Bir
ko'tarishda emas. Ha, bular ham jentra olib minvamaydi foydasiga. Hoppa, to'g'ri. To'g'rimi? Minsin. Ya, endi oson bas-da, to'g'rimi? O'sha gap, haligi gapim. Xato va kamchiliklar uchun uzr so'rayman. Qaddingiz va qadringiz baland bo'lsin. O'zingizni o'zingiz uchun qolaversin. Yaqinlaringiz uchun ehtiyot qiling. Unutmangiz, yana uchrashamiz. Salomat bo'linglar. Ketdi Rustam aka, savdolashing.